Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yana shunday ertalabdan birinchi savdomiz. Nerdan keldingizlar? Bo'ston. Ellikqal'adan, Bo'stondan kelibdi klientimiz. Instagramda kuzatadigan a? Instagramdan ko'rib kelibdi. Eng so'nggi variant oldingizlar, дворик ka qarshisiz. Российский oltin bular правильный deyotgan. Yana shu ташкентский larni uzuk ekan, kelinlik vaqtida uzgan. Yana shularni barter qildik, лом ga oldik. Yana o'zi bilan o'zi bo'lib turardi bu. Tabriklaymiz, nasib etsin, hammaga omad. Savdomizni bersin. Sog' bo'linglar. Klientimiz shunday medal цепочка mizdan xarid etdilar. Singillarına подарка sifatida. Iloyim baxtli bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, nasib etsin. Albatta, xaridimiz shunday Surxizar brendidan qo'sha yuzuk bo'ldi. Mana shu yuzugimiz ajoyib, необычный narsa. Mana o'zellari подарка ketayotir. Bayramga hammamiz oshiqamiz. Скидка narxlarda berilib turibdi. Bayram скидка si urilib. Omad. Yaxshi, rahmat. Bayramdan bayramga yetirsin. Mana shunday brilliant komplektimizni Sapura opa повар larni olib beryaptir a. Manti barak bugadon повар i Sapura opaning a. Omad. Rahmat, rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Bayram подарка si bo'ldi. Kimning подарка si kim? O, voy, endi boshqa повар larni olsam so'raydi ғой endi. Shuni aytaman, erim Ava. Sapura opaning soyasida ikkovida bir. Ava, Sapura opaning xayrli pullari bilan a. Olinyotir ekan qassob сестра qilganni yigitim to'ylayjaq. Ava, turmush o'rtoqlar to'ylaydi ekan. Omad, baxtli bo'ling. O'sha qarang. Rahmat sana. Endi Rahmat hammaga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yana shunday azon bilan ertalabdan kelib дорика li modellarimiz davatorlar. Eng so'nggi model 2025 ning modeli bu. Yana buni ham to'ychimiz xarid qildilar. Birinchi keliningiz aka. Xohlagan narsang tut deb eng birinchi kelgan klientlarimiz energiya bilan keldilar. Bugun kuning bilan bizga energiya to'lib turadi. Xudoyim hammani to'yga yetirsin, baxtli bo'lsin. Narxlardan zo'rmang. Ana, Astrina. Baxtli bo'lsin. O'sha qarisin. Hamma to'ychi bilan boshlandi bugun kunimiz. Hammaga xayr baraka, omad. Sizga omad. Rahmat. Baxtli bo'lsin главный. Klientimiz birinchi savdoni boshlayaptilar. Shuni medal цепочка mizdan xarid etdilar. Скидка baholarda aytib berdik. Nasib etsin, сестра m. Undan ham zo'rlarni olg'aysiz.